Bugün sizlere gereken bir mahcup olan obyektimizi Olmazor tumani Beshqo'rg'on mahallasida joylashgan 4 sotxli uglovoyda joylashgan korobkamizni Orientir Turkiston to'yxonasi botdi. Hozir men sizlarga kiruvishidan boshlab bitta video obzorini qilib beraman. Ko'cha taraflari bilan bu yerda kiruvish vhodnoy eshigimizni bemalol 2-3 ta mashina qo'ysa bo'ladi. Korobkamizni mana shunaqa ko'rayotganingizdek bir chekkasiga tushgan bu yerda vhodnoy eshigimizni joylashgan. Hozir men sizlarga ko'cha tarafidan bitta ko'rsatib o'taman. Mahallamizning tarafidan ko'rinishi ko'chalar keng ko'rayotganingizdek va mana mashinadan boshlanyapti uyimizni uglovoyda tushgan ko'rayotganingizdek kiruvish darvoza qismi keyin yonida vhodnoy eshik tarafi ham bor. Darvozadan bemalol 2-3 ta mashina hovlimizga kiradi. Hozir men sizlarga eshik tarafidan kirib video obzorini qilib beraman hovlimizni. Mana shunaqa burchi ikki yo taraflama ko'cha bo'lib joylashgan. Kirishimiz bilan o'ng qo'limizda bitta kichkina zelona zona, chap qo'limizda bitta katta zelona zona, binoimizning ko'rinishi, o'rtada kichkinagina balkoni bor. Keyin mana mana shu burchiga yozgi oshxona uchun joy mo'ljallangan. Bu yerda qishki oshxonamizni shundan yaqin eshikdan chiqib kirish yaqin bo'ldi. Endi men sizlarga hozir planirovkani tanishtirib o'taman. Kirishimiz bilan bitta mana mana shunaqa 2 qavatli hol, ya'ni ko'rayotganingizdek 2-chi qavat bilan patologi bitta katta hol zal bu. Keyin kirganimizda chap qo'limizda bu ota-onalar uchun spanli. Bu spanlarimizni ichida o'zini sanuzel va garderobni xonasi bor bo'ldi. Yarimini garderobni, yarimini sanuzel qo'yish uchun yoki bu xonamizni katta detski qo'yarsa ham bo'ladi buni. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu oshxona. Oshxonamizda shunaqa katta ko'rayotganingizdek bemalol mana shu burchakga kuxning garnituri qilinsa, bu yog'i ko'rayotganingizdek mana shunaqa katta bemalol ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysa bo'ladi. Bu yoqda yozgi oshxona qilish uchun sharoiti, ya'ni shundan yonida. Bu 2-chi qavat kechi qurishimiz. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan shundoq chap qo'limizda bitta katta xona. Agar kimgadir 2-chi qavatda mana shunaqa zal kerak bo'lsa, bu bitta katta zal. Oynalari mana shu ko'cha tarafga qaragan. Keyin bu hovlimizni tepa qismi, buni agar kimgadir bunaqa baland hol kerak bo'lmasa, yopib, 2-chi etajga ham hol qilib yuborsangiz bo'ladi. O'rtada kichkina balkoni. Va bu 2-chi qavatimizda bitta spanli. Bu spanlarimizni o'zining ichida kichkinagina sanuzeli bor. Va 2-chi qavatimizdagi yana bitta spanlarimiz bu bolalar uchun bitta xona. Oynalari ham ko'cha tarafga, ham hovlimiz tarafga qaragan bir kichkinagina balkonchasi bor.
Bizi bu obyektte reklama verdi. Joyi egalarida telefon nomerlarini mana shu yerda yozib qo'yaman. Joyi egalarini telefon qilib bemalol to'liq ma'lumotni olasizlar. 4 sotixli hovli uglovoyda joylashgan. Juda chiroyli planirovkada chiqqan. Telefon nomerlarini mana shu yerda yozib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib to'liq ma'lumotni olasizlar. Hammaga rahmat. Kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.